assalomu alaykum hurmatli dasturchilar mana endi for else tarmog'ini o'tamiz else blokini else aslida if tarmog'ida ishlatilardi ya'ni aks holda degani shart bajarilmaydigan bo'lsa else bloki ishga tushardi mana endi forga ham tegishli else aslida bu narsa deyarli ishlatilmaydi kam ishlatiladi lekin shu bilan ham tanishib chiqamiz els forni for operatorini else bloki qachon ishga tushadi qachonki mana bunday holatda yoziladi qachonki mana bu yerda agarda break bilan mana shu sikldan chiqib ketmaydigan bo'lsa unda ls blok ishga tushadi har qanaqa holatda ishga tushadi mana hozir mana bu yerga ls blokligini bildirish uchun mana ls deb yozib qo'yamiz va agarda buni ishga tushiradigan bo'lsak keling buni har kal kiritib o'tirmaslik uchun oldindan kiritib qo'yamiz misol uchun yigirma deymiz va qaytadan ishga tushiramiz mana o'ndan yigirma ichiga elementlarni ekranga chiqardi va els blokini ham ishga tushirdi agarda umuman kirmaydigan bo'lsa unda ham ishga tushadi misol uchun deylik mana buni qadamini minus bir deydigan bo'lsak birdaniga takrorlanish bo'lmaydi birdaniga chiqib ketadi chunki bu noto'g'ri berilgan qadamlar agar shuni ishga tushirsak unda ham ls bloki ishga tushadi ya'ni kirmagan holatda ham ishga tushadi to'liq aylanib chiqsa ham ishga tushadi ho'p qachon ishga tushmaydi agarda break ishga tushadigan bo'lsa unda els bloki ishga tushmaydi masalan o'ndan yigirmagacha sonlarni ekranga chiqarishimiz kerak lekin agar orasida o'n besh soni bo'lsa chiqib ketsin sikldan misol uchun indeks teng bo'lsa o'n beshga unda buni pastga qilamiz mana bu yerga break deymiz va ishga tushiramiz ishga tushiradigan bo'lsak mana bu qadamni hozir to'g'irlab qo'yamiz mana ishga tushiramiz va mana natijada o'n beshga kelgandan keyin sikldan chiqib ketdi lekin els bloki ishga tushmadi demak els bloki qachonki brek tufayli sikldan chiqib ketadigan bo'lsa els bloki ishga tushmaydi shu bilan vido darsimiz tugadi demak els bloki bilan tanishib o'tdik deyarli ishlatilmaydi lekin bilib qo'yganimiz yaxshi keyingi darsda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling